Qandaysiz? Charchamayapsiz? Bekzodjonni sizlarga menimcha tanishtirishimni hojati yo'q. Sizlarda o'zingizlarda mahalladoshingizlar shu yerdan yigit bizga aytishdi, bizni qo'shiqlarimizni kuylab qo'ldan kelgancha ijro etar ekanlar. Saqizda ko'p aytishdi. Bir qo'shiq aytamiz birga. Deqoy, rahmat. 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 Sağ bo'ling, rahmat. Men katta rahmat e'tibor uchun. Men bir narsa aytmoqchimanda, hozir juda bir shu to'yxonaga bu o'zi umuman shu mahallaga kirib kelishimda, sizning xonadoningizga kelganimizda, umuman shu joyga kelganimizda va to'yxonaga kirib kelib, hozir shu daqiqagacha bir narsani guvohi bo'lyapman. Shuni olib turaylik. Bizga kelishimizdan oldin juda ham ko'p g'oz haqida juda ham ko'p bir yaxshi gaplar aytishdi, bir san'atkor akalarimiz aytishdi. Sizlardan shu to'yga kelishimizga o'rtada turib sababchi bo'lgan bir ko'prik vazifasini bajardi. Anchadan beri bu o'zi umuman bu yerlarga bir birinchi marta kelishimiz, biz ko'p eshitdik, bir g'ozga boring, san'atni tushunishadi. Juda bir madaniyati yuksak bir holatni hozir guvohini bo'lyapman. To'g'risini aytsam, san'atkorga nima kerak? San'atkorga shu mana shunaqa eshitib, mazza qilib, san'atkorning qo'shig'ini eshitib, mazza qilsa, bundan ortiq baxt yo'q san'atkor uchun. Biz ba'zi joylarga, ba'zi bir joylar bu yerlar emas, bir bor shunaqa joylar ham bir marta boramiz, qaytib kelmaymiz. Sababi o'ziga yarasha bir nimalari bo'ladi. Men ko'p so'rovdim, qanday bir insonlar g'ozda, qanday bu yerlarda odamlar deganimda, juda ham zo'r insonlar yashaydi. Madaniyati juda ham yuksak, qo'shig'ida tinglaydi. Birali ortiqcha gap so'z qilmaydi san'atkorni, bir boshini og'ritmaydi. Faqat tushunib, eshitib, mazza qilib, hurmat qilib, kutib olib, hurmat qilib kuzatishadi deb aytib berishgan edi sizlar haqiqatlarda. Men shu narsani guvohi bo'lyapman, ko'z tegmasin sizlarga. Mana shunday holat bo'lsa, men aminmanki, san'atkor narxiga ham talashmasdan yana kelaveradi bu yerlarga. Chunki borsam meni mazza qilib, hurmat qilib kutib olishadi deydida, o'zini kasbdoshlariga ham borib maqtaydi. Ey, palonchi joy bor g'oz degan. Shu yerda bir shunday insonlar bor ekan. Ancha-muncha joylarda unaqa insonlar yo'q deb maqtaymiz. Shuning uchun shu joyga ko'z tegmasin, faqat yaxshi to'ylar bo'lsin, kelib xizmat qilaylik. Mana ukamiz san'atkor ekanlar, omad tilayman. Shogird ukamiz ekan. Sizlarni duoilarni olsa, sizlarni xizmatinglarni qilsa, biz ham duo qilamiz. Alloh ustozlarni yo'lini bersin, yaxshi inson bo'lib kelajakda yaxshi xayrli bir natijalarni Alloh taolo o'zi berib, sizni faqat barakotda hayot kechirishingizni nasib qilsin. Allohu akbar. Sog' bo'ling. Oshnolar ko'p shuhrat shoningga, tashnalar ko'p yolg'iz joningga. Oshnolar ko'p shuhrat shoningga, tashnalar ko'p yolg'iz joningga. Oshnolar ko'p shuhrat shoningga, tashnalar ko'p yolg'iz joningga. Bor yo'g'ingga tasalli bergan qulluqlar qil ona joningga. Bor yo'g'ingga tasalli bergan qulluqlar qil ona joningga. Azimlar qil ona joningga. Mehr berib qahr topasan, zikr etib makr toparsan. Mehr berib qahr toparsan ey, zikr etib makr toparsan. Issiq sovuq joningga darmon,
shukrlug'lar qil onajoningga. Issiq sovuq joningga darmon, shukrlug'lar qil onajoningga. Ta'zimlar qil onajoningga. Qish ham o'tar, o'zgarar bahor. Doim tulib oqmaydi anhor. Yagona u o'zgarmas inson. Qulluqlar qil onajoningga. Onajoningga. Qish ham o'tar, o'zgarar bahor. Doim tulib oqmaydi anhor. Yagona u o'zgarmas inson. Qulluqlar qil onajoningga. Yagona u o'zgarmas inson. Qulluqlar qil onajoningga. Ta'zimlar qil onajoningga. Qulluqlar qil onajoningga. Ta'zimlar qil onajoningga. Yaxshi ovozlar. Kelajakda mana shu mahallalar xizmatini qilsangiz kam bo'lmaysiz hech qachon. Mana shu insonlar duosini olsangiz, Xudo xohlasa hech qachon kam bo'lmaysiz. Rahmat. Omad tilayman.